bugun biza sizlar bilan sss dasturlash kursining to'rtinchi darsini boshlaymiz va dars davomida selektors boshqacha qilib aytganda tanlab oluvchilar nima ekanligini ko'rib tushunib va amalda qo'llab ko'ramiz dars rejaga keladigan bo'lsak dars rejamiz ikki qismdan tashkil topgan bo'ladi birinchi qismda CSS Syntax. ya'ni sssning sintaksisi u umuman olganda qanaqa yozilishini tushunib olamiz ikkinchi qismda esa darsimizning asosiy mavzusi bo'lgan selectors nima ekanligini ko'rib tushunib olamiz kelinglar birinchi qismdan boshlaymiz va bu css syntaxis. Syntaxisni boshqacha qilib aytadigan bo'lsak bu qoidasi ya'ni ma'lum bir qoidaga asoslanib yoziladi CSS kodimiz va hozir shu qoidani ko'rib chiqamiz mana ko'rishingiz mumkin bizda CSS kod berilgan bu P, ya'ni hamma P tagiga color green yashil rang berib chiqyapmiz ahamiyat beringlar bu selector deb nomlanadi o'zbekchasiga tanlovchi ham deb ataladi va фигурный обки yordamida bu o'zbekchada figurali qavslar ham deb ataladi va uni ichida esa biz o'zimizani CSS xossamiz va uning qiymatini ko'rsatib o'tishimiz kerak chap tarafdagi color property xossa deb ataladi xossa nima hmldagi elementlarimiz o'zini xossasiga ega bo'ladi xossa degani bu qanaqa ko'rinishga ega buni rangi hajmi kattaligi kichikligi bu hamma hammasi xossa deb ataladi va u xossa o'zini qiymatiga ega bo'ladi ya'ni valyusiga ega bo'ladi boshqacha qilib aytganda chap tarafdagi bu property xossa o'ng tarafda yozadiganimiz esa value, qiymat deb ataladi endi bu qiymati nima bo'lishi mumkin agar rang xossasini oladigan bo'lsak biza rangi qanaqaligini ko'rsatib o'tishimiz e kerak qizilmi yashilmi ko'kmi qorami agar xossasi hajmi bo'ladigan -e bo'lsa biza hajmini piksellarda yoki boshqa o'lchov o'lchovliklarda ko'rsatib o'tishimiz e kerak bu kattaligini kichkinaligini demak sintaksis shu ko'rinishga ega bo'ladi birinchi selektor yozamiz ya'ni html hujjatimizdan ajratib olishimiz kerak aynan qaysi elementga stil bermoqchi ekanligimizni undan keyin фигурные скобки va unin ichida esa css xossa va qiymatini ko'rsatib o'tamiz e. bu yerda men alohida yana ko'rsatib o'tdim konspekt qilib boruvchilar uchun bu qo'l kelishi mumkin demak biz css sintaksisini tushunib oldik endi biz bu selectors o'rnida yana qanaqa selectorlar yozishimiz mumkinligini ko'rib chiqamiz uning uchun buni yopib ikkinchi qismga o'tamiz umuman olganda selector nima Selector bu HTML hujjatimizdan elementlarni tanlab olish uchun ishlatiladi HTML hujjatimiz juda ko'p elementlardan tashkil topgan bo'lishi mumkin bu masalan h 1 heading 1 elementi paragraf rasm div span, har xil elementlar va endi biz shulardan ma'lum biriga stil bermoqchi bo'lsak ularni ajratib olishimiz kerak bo'ladi va aynan shu ajratib olish vazifasini selector bajaradi endi bizda asosan 5 xil ajratib olish usuli bor bular element boshqacha qilib aytganda tag yordamida keyingisi class yordamida undan keyingisi id atribut va universal deb ham ataladi endi biza bularni birma bir ko'rib chiqamiz element orqali stil berishni sizlar ko'rgansizlar buni HTML da dasturlash kursida ham ko'rsatib o'tgandim bu yerda sizlar tegni nomini yozib unga CSS xossi va qiymatini ko'rsatib o'tasizlar bu tegni nomini bu yerda hech qanday qovuzlarsiz e'tibor beringlar bunaqa uchburchak hovuzlar bo'lmaydi faqatgina tag nomini o'zini yozib o'tasizlar endi ikkinchisiga o'tadigan bo'lsak bu klass yordamida demak elementga klass atributi yordamida unga qiymat berasizlar va endi stil berayotganda esa e'tibor beringlar klassdan oldin nuqta qo'yiladi chunki biza buni klassligini ajratib olishimiz kerak agar nuqtani olib tashlaydigan bo'lsak bu tag bo'lib qoladi chunki bu yerda boshqacha qilib aytganda information degan teg bo'lishi kerak bo'lib qoladi lekin bu noto'g'ri shuning uchun biza nuqta qo'yib klassligini bildirib unga stil beramiz keyingisi esa id hisoblanadi idda bo'lsa biza elementga id atribut orqali qiymat beramiz va shu qiymatni oldidan panjara simvolini qo'yib unga stil berib boramiz demak klassda biza nuqta qo'ygan bo'lsak idda bo'lsa id idda bo'lsa ID panjara simvolini qo'yamiz bu uchtasini biza htmlda dasturlash kursida ham o'tgan edik darslarimizga o'tib u yerda yanada yaxshiroq tushunib olishinglar mumkin keyingisi endi atribut yordamida atribut nima atributni aytganman bu elementga biza ma'lum bir atributlar ya'ni qo'shimcha informatsiyalar berib o'tamiz va endi biza hozir pitgi disabled atributini berganmiz va bu yerda endi shu diseble yordamida stil berib o'tyapmiz bu asosan atribut yordamida stil berish knopkalarga ishlatsak bo'ladi masalan agar sizlar ko'rgan bo'lsanglar bir xil payt knopkani bosilmaydigan qilib qo'yishadi bu asosan shu atribut yordamida amalga oshiriladi va oxirgisi esa bu universal deb ham ataladi va universalning vazifasi bu butun h hamma elementga bir vaqtning o'zida stil bermoqchi bo'lsanglar universal stil berishdan foydalanasizlar endi bu yerda hech qanday element klass id yoki atributdan foydalanilmaydi faqatgina yulduzchi simvoli qo'yilib uni ichida xolagan CSS, xossa va qiymatinglarni ko'rsatib o'tishingiz mumkin bunaqa stil berish kam ishlatiladi va sizlar buni deyarli ko'rmasligingiz ham mumkin endi kelinglar biz hozir nazariyani o'tib oldik endi buni amaliyotda yana bir bor ko'rib o'tamiz mana manda Code dasturi ochilib turibdi bu yerda CSS asoslari degan papkaning ichida de CSS papkamiz va unig ichida bo'sh men sss faylini ko'rishimiz mumkin undan tashqari index.html da esa biz shu CSS ni ulanganini ko'rishimiz mumkin endi savol berishingiz mumkin o'tgan safar biz loyiha uchun struktura yaratib olgan edik nimaga uni ishlatmayapmiz deb chunki hozir biz birinchi bo'lib nazariyani o'tib olamiz va nazariyani yaxshi tushungandan keyin biz o'tgan darsda yaratgan loyihada shularni qo'llab boramiz shuning uchun sizlar ham o'zinglarga xuddi shunaqa strukturali veb sayt yaratib olishinglarni maslahat beraman va men bilan parallel ravishda o'zingizlarda ham sinab kod yozib borishingizni tavsiya qilaman o'tgan darsda biz live serverni ko'rgan edik endi kelinglar bu live serverni yoqib olamiz mana live server yoqildi endi buni yonma yon qo'yib olaman mana menda VS Code dasturim ya'ni kod yozish qismi va natijani ko'radigan brauzerimiz yonma yon turibdi endi biz kod yozishni boshlaymiz boya esinglarda bo'lsa birinchisi bu, bu, bu teg yordamida edi endi kelinglar paragraf yaratib olamiz va bu paragrafga css asoslari deb kontent yozamiz tekst mana ko'rishinglar mumkin saqlashim bilan CSS asoslari ekranda chiqdi buni kattalashtirib ham qo'yishim mumkin bo'ldi endi men CSS sssga o'tib pi yordamida color red berib o'taman yopdim mana ko'rishinglar mumkin mani CSS asoslari paragrafim qizil rangga keldi bu tag nomi orqali stil berish hisoblanadi veb saytga qaytib o'tamiz endi bu yerda klass berib o'tamiz va bunga kurs nomi deb nom beraman endi eski xossamizni o'chirib turamiz va endi kurs nomi klass orqali e'tibor beringlar nuqta qo'yilganiga bunga color kelinglar red beramiz saqlab veb saytga o'tadigan bo'lsam endi ko'rishingiz mumkin paragrafimiz qizil rangga kirdi va bunaqa stil berish klass orqali stil berish hisoblanadi endi 3 uchinchi ko'radiganimiz bu id orqali id deb yozaman ID idni qiymatini o'zgartirmay turaman CSS kodib, endi bu yerda reshotga qo'yib endi red emas kelinglar purple rangiga o'tkazamiz. saqlashim bilan endi ko'rishingiz mumkin mana bizda paragrafimizni rangi boshqa rangga o'tdi va oxirgi ikkitasi bu atribut yordamida endi endi kelinglar atribut yordamida berish uchun idni olib tashlasak ham bo'ladi ID ni qoldirsak ham bo'ladi endi men tushunarli bo'lish uchun olib tashlab turaman bu yerga dissebled degan atribut beraman uni qiymati bo'lmaydi endi bu yerda esa boya e'tibor bergan bo'lsanglar hammasi to'rtburchak havislarni ichida edi. Endi deb yozib color ga masalan yellow deb yozadigan bo'lsak va saqlaydigan bo'lsam kor mana ko'rishinglar mumkin endi mani paragrafim sariq rangga o'tdi va bu atribut yordamida stil berish hisoblanadi va endi oxirgisi bu universal ya'ni hamma -e elementga stil berish uchun ishlatiladi kelinglar buni endi amalda ko'ramiz yulduzcha sivo qo'yib endi yellow emas blue rangini ko'k rangini ko'rsatamiz saqlasak endi bu ko'k rangga o'tdi endi buni yana da yaxshiroq tushunib olishimiz uchun kelinglar tepadan h 1 element yarataman va bu yerga kurs nomi deb yozib qo'yaman saqlab veb saytga ko'tagan bo'lsak mana ko'rishingiz mumkin bu yerda biz h 1 ni ko'rsatmasak ham u ham ko'k rangga kirdi chunki bu yulduzcha html dokumentimizdagi hamma elementlarga shu stillarni berishga javob beradi ya'ni agar yulduzcha deb bu yerda stillarni ko'rsatib o'targan bo'lsak veb sahifamizdagi hamma elementlar shu stillarga ega bo'ladi mana biz selectors nimaligi va uning 5 turini birma bir ko'rib chiqdik keyingi darsimiz esa juda oson bo'ladi va u darsda biz CSS yordamida comment qanday qilib yaratilishini ko'rib o'tamiz